Bu dünya işlerige bitilgen kısmatige ne bulsa har bir insan boysunup yaşar iken bu tomonda orzu baxt u tomonda kaygu dert ortada najot sorar adolatga zor yurak hayot ayt taqdir ayt qaysi bayt baxt yashar faqat hayot ayt taqdir ayt qaysi bayt baxt yashar faqat Kuchun emas umr omonat o'zi axir dunyo emasdir so'roqsiz gunohlar qolmas jazosiz hayot yaqin orada farzandli bo'laman shuning uchun yangi tug'iladigan chaqaloqqa Mana bu qilib yurgan ishlarimni kasir urmasin. Men bu ishlarni yig'ishtirdim. Ha aytgancha. Qolaversa sizga ham shuni maslahat bergan bo'lardim. Balki yig'ishtirarsiz bularni. Menimcha bir-birimizni tushundik. Mayli. O'tiring, o'tiring, ovqatlanib ketmaysizmi? Rahmat, qornim to'q. Yoqimli ishtaha. Sen bo'lmasang boshqasi. Mana mehribon deyishadi. Alo. Alo. Hey, qattasan. Zudlik bilan ko'rishishimiz kerak. Nimaga? Sana o'zi foydang tegadimi yo'yo'qmi? Hech narsa seng ta'sir qilgani yo'q unga. O'zingizni bosing, ta'sir qilib qolar. San. Qattiga bir mashinniksan, tushundingmi? Pullarimni qaytarib ber. Qaytarib ber pullarimni. Los. Tinchlaning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bayog'ini menga qo'yib bering. Siz xavotir olmang. O'zim hammasini hal qilaman. Tez-tez harakatingni qil. Ey odamlar, odamlar. Qanchalik baxtlisizlar. Sizlarga qarab havasim keladi. Hayotingizda kamu ko'stingiz yetarli bo'lsa ham, ko'nglingizga xursandchilik, bayram sig'adi. Menchi. Shu 5 kunlik dunyoda xursandchilik nimaligini unutdim.
aniqroq aytganda yo'qotib qo'ydim. Balki boylikka almashtirgandirman. Ha. Boylik, manmanlik, kibr kim o'zarga berilib ketdi. Qancha-qancha insonlarni pisand qilmadim. Mensimadim. Qanchasiga ozor berdim, yerga urdim. Hatto o'z farzandlarimni ham ayamadim. Bu hammasi nima uchun? Yaxshi yashash uchun. Hamma narsa bisyor, atrofingda xushomadgo'ylar, laganbordorlar, gala dushmanlar. Shuni yaxshi yashash. Yaxshi yashash degani bu baxt emas. Bu alam va qo'rquv. Kimdir senga rost gapirsa, aybingni yuzingga aytsa, alam qiladi. Yana kimdir boyligingni egallashga harakat qilsa, bir umr qo'rquvda yashaysan. Halovating yo'q. Ko'ngling g'ash. Hech kimga yaxshi gapni ravo ko'rmaysan. Go'yo chiyni oqini ko'rsatsang, seni hech kim mensimay qo'yadiganday. Mana nihoyat. Umrimni qanchasi qoldi? Bu yog'i o'ziga ayon. Umrim bo'yi qancha insonlarni dilini og'ritdim. Yerga urdim. Ko'pchilikni qiynadim. Endi shu xatolarimni to'g'rilashga, gunohlarimni yuvishga vaqtim yetarmikin? Imkonim bo'larmikin? To'g'ri qaror qilishga, uni bajarishga o'zimda kuch-qudrat topalarmikin? Mayli xayr. Ertaga ko'rishamiz. Xo'p, mayli, yaxshi ketvalinglar. Omon aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Va alaykum assalom. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Seni kutyapman. Sendan bir xabar olgim keldi. Men o'zi sizni oldingizga o'tmoqchi edim. Sizga rahmat demoqchi edim. Nima uchun? Meni qaytib ishga olishlarini so'rabsiz. Aslida men senga rahmat aytishim kerak. Axir sen meni jonim masrab qolding. Qolaversa, ishdan bo'shashingga mana men sababchiman. Shuncha tashvish ko'rding. Ha, aytgancha. Ichkarida o'zingiz qog'ozlaringizni ko'rgandim. Xo'sh. Ahvolingiz yaxshi emas, Omon aka. Siz hoziroq zudlik bilan davolanishingiz kerak. Meni qo'y. Meni biroz ishlarim bor. Shularni tugatib olay, albatta davolanaman. Omon aka, bu nima deganingiz? Ish qochib ketmaydi. Sog'ligingiz juda ham yomon ahvolda. Agar hozir davolanmasangiz, oqibati yaxshi bo'lmaydi. Mayli, bemalol gaplashib ol. Bir daqiqa. Alo? Ha. Ha, Javohir aka, yaxshimisiz? Men Omon aka bilan gaplashayotgandim. Ishxonaga kelgan ekanlar. Ha, seni ko'rgani kelgandim dedilar. Mendan xabar olgani kelibdilar. O'zingiz nima qilyapsiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, bo'pti, xudo xolasa ishdan chiqib ko'rishamiz. Mayli, o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman, xo'p?
Uzur. Aman aka. Aman aka. Senden hammasi uchun uzr so'rayman. Bularni yaxshi kunlaringga ishlatgin. Bu senga to'yona. Baxtli bo'l. Assalomu alaykum. Zafar. Labi. Ana bu bobonni yo'q. Kechqurun qaytib kelganimda uni ko'rdim. Xo'p bo'ladi, faqat tinchlikmi? Senga aytilganini qil. Xo'p. Qanaqa tushuntirishni ham bilmayapman. Men sizni yaxshi ko'raman. Ano. Ano, omon bo'yiga bor-ku. Hozir ketdi-ku. O'sha sizni dedi. Sizni haydab yuborgin dedi. Bilmayman, kecha nima qilganingizni. Men bilmayman. Siz faqat xafa bo'lmay, atilab qilganim yo'qmi? Faqat xafa bo'lmay. Ludush. Thank you.
Sağ salamat yürüpsizmi? Men sizni olib ketgani keldim. Bilasizmi? Bog'im sizsiz qurib qoldi. Xudo bergani yetadi deng. Xudo peshonamga bersin deyapsiz-da. Yaxshi. Men sizga hadya bermoqchiman. Demak, siz mendan pul olishga or qilasiz, shundaymi? Sizdan hech narsa kerak emas demoqchisizlar, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Unda men mana shu anorni sotib olmoqchiman. Yo'q. Buni narxini ayting. Aytmaysiz, ha? Demak, men buni o'zim baholayman. Buni bahosi. Mana bu anorni narxi. Sizni pul olishga g'ururingiz yo'l qo'ymas ekan, men ham birovdan narsa olsam, pulini bermaslikka g'ururim yo'l qo'ymaydi. Yo'q. Yo'q. Omon aka. Assalomu alaykum. Omon aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Tuzalib qoldingizmi? Yaxshiman. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Omon aka, bo'lib o'tgan ishlar uchun sizdan uzr so'rayman. Esdan chiqar. Shu yerdan o'tib ketayotdim. Bir seni ko'rib ketay dedim. Moshinangiz toza-ku? Yo'q, shart emas. Men boshqa narsaga keldim. To'y qachon? To'yga menimcha hali bor. Juda ham qarzlarim ko'p. Shu qarzlardan uzilib olsam. Mabodo tanlaganing bordir. Tanlaganim bor. Hamshira qiz emasmi? Omon aka, qo'ysangizchi. Nega uyalasan? Yaxshi-ku.
Topdim hakimligini. Ha, topdingiz. Hamshira bo'lsa, kasal bo'lmaysan. Qari degan shaxsiy doktoring bo'ladi. Turkiya menimcha hali vaqt bor. Bilaman. Men meni oilam senga anchagina zarar keltirdik. Shuning uchun senga bitta sovg'am bor. Faqat yo'qdimisan. Yana bir iltimos. Xo'sh, sovg'ani men ketganimdan keyin ochasan. Kelishdikmi? Omon aka, odamni xijolat qilyapsiz. Xijolatli joyi yo'q. Mana buni ol. Bu nima? Ochganingda bilasan. Omon bo'l. O'zingni ehtiyot qil. Oilangiz bilan yuz bergan voqealar uchun uzr so'rayman. Omon aka, o'zingizni asrang. Salomat bo'l. Omon aka, sizga rahmat. Bizni qamoqdan qutqarganingiz uchun. Sizlarga ham rahmat. Meni o'limdan saqlab qoldinglar. Bilasanmi? Shu tayyorlab bergan taomingni mazasi hali ham og'zimda turibdi. Yana bir tayyorlab bersang bo'lar ekan. Xudo xolasa. Xudo xolasa tayyorlab beraman. Ha, aytgandek. Biror joyga ishga kirdingmi? Qayoqda? Akam bilan sirkda ishlayotgandik. Uzoqqa bormadi. U meni ishim emas. Men oshpazligini yaxshi ko'rsam. Biror joyga oshpaz bo'lib kira olmadingmi? Qayoqda? Hozir mahorat sizga emas. Ko'rinishingizga qarab, tuzilishingizga qarab gaplashyapti odamlar. Hech kim ishga olmadi. Hammani didi nozik bo'lib ketgan. Bizdan jirkanishadi. Tovba. Tovba qildim. Meni bo'yimni kalta uzunligi nima farqi bor ekan? Men pishirgan taomni yeyishadi-yu. Mani yeyishmaydi-yu. Odamlarga ham hayronman. Odamzod shunaqa. Puli ko'paygandan keyin butun dunyoni boshqara olaman deb o'ylaydi. Lekin bir narsani bilmaydiki, shuncha moli dunyosini go'riga ko'tarib keta olmaydi. Ha. Bir gap. O'zing restoran ochib qo'ya qolsang bo'lmaydimi? Qaniydi ilojim bo'lganda. Axir bu meni orzuyim-ku. Bir kun kelib o'z restoranimni ochaman. Hammaga nimalarga qodirligimni ko'rsataman. Bizdagi odamlar sirkda yoki pas ishlashmaydi. Balkim shirin-shirin taomlar, shirin-shirin shirinliklar pishirishni qo'yilatamiz. Katta-katta tashkilotlarda ishlaymiz. Bizni boshqalardan nima farqimiz bor? Ishlaymiz. Xudo xolasa. Yaxshi niyat qilsang albatta amalga oshadi. Xo'sh. Senga bir sovg'am bor edi. Nima sovg'a? Faqat ketganimdan keyin ochasan, bo'ptimi? Xo'p. Bomba emasmi?
Haliyam hazırkashligini qolmabdi. Ushla. Omon aka, bu nima? Senga sovg'a. Ochganingda bilasan. Bugun mening tug'ilgan kunim emas-ku? Unda tug'ilgan kuningda ochasan. Ha. Senga yana bir narsa. Mana vizitka beraman. Mana shu odamga qo'ng'iroq qilasan. Meni nomimdan. Xo'p. U senga restoran ochishingga yordam beradi. Yo'g'i? Nimaga restoran? Axir sen restoran ochish niyat qilganding-ku. Ye? Meni restoranim bo'ladimi? Albatta. Jiddiy gapiryapsizmi? Bu axir meni bir umrlik orzuyim-ku. Rahmat Omon aka. Rahmat. Rahmat Omon aka. Ye, bu nima qilganing? Rahmat Omon aka. Yaxshi kunlarda qaytaring. Omon bo'l. Rahmat. Nahotki. Omon bo'l. Nahotki meni endi restoranim bo'lsa. Meni bir umrlik orzuyim shu edi axir. Rahmat Omon aka. Omon aka? Buning ichida nima bor ekan? Tug'ilgan kuningda ochasan deb aytdi-yu. Nima qil ekan, ha? Bugun tug'ilgan kunim bo'la qolsin. Obbo. Voy. Rost ekanmi? Yosh bolada shuncha pul nima qilyapti deb olib qo'yishmasin yana. Betdan tez. Assalomu alaykum. Mana bu xatni sizga berib yuborishdi. Kim berdi? Ho, nariyoqda. Haligi o'sha yerda turganda bir amaki, soqollik. Xullas, shuni sizga berib yuborishdi. Aziz, men Shirinning otasi. Omonman. Shuncha ishlardan keyin hamma bilan ko'rishib, ulardan o'z uzrimni so'radim. Lekin sen bilan uchrashishga o'zimda jur'at topolmadim. Sababi Shirinni o'limida sen meni aybdor deb bilasan. Lekin bu narsada har birimizning aybimiz bor. Ha. Avvalambor bu taqdir. Hech narsani o'zgartira olmaymiz. Lekin bu bilan hayot to'xtab qolmaydi. Bilaman, sen meni kechirmaysan. Lekin shuni bil. Senday kiyovim bo'lganida men faqat xursand bo'lgan bo'lardim. Agar o'sha paytda sen o'zingda jur'at topib, meni oldimga kelganingda hammasi o'zgacha bo'lardi. Aziz, hayot hali davom etadi. Sen hali yoshsan. Bilaman. Qizimni joningdan ortiq sevgansan. Seni yakka yagona muhabbating bo'lgan. Sen muhabbatim o'ldi deb o'ylama. Men senga bir sirni aytmoqchiman. Muhabbating o'lgan bo'lsa ham, lekin uning mevasi farzanding tirik. Faqat sendan bir iltimos. Seni farzanding, meni katta o'g'limning
Yakkay yolg'iz yupanchi. Erkatoyi. O'g'lim bilan kelinimni ota-ona deb biladi. Uning ismi Shohzamon. Aziz, sendan iltimos. Mayli qancha kerak bo'lsa, borib ko'r. Faqat sendan bir iltimos. Unga borib, men seni otayman deya ko'rma. Bu haqda u bilmasin. Sendan iltimos. Bu bilan sen hech narsani o'zgartira olmaysan. Endi unga otalik ham qila olmaysan. Shuning uchun men sendan kechirim so'rayman. Barchasi uchun meni kechir. Senga hurmat bo'lar. Omon bo'l. Man. Keling, o'tiring. Televizor ko'rayotgandim. Seni chaqirishyapti. Meni mi? Kim chaqiryapti? Darvozaga chaqirishyapti. Darvozaga? Kech bo'lganda. Kim bo'lish mumkin? Kimligini? Thank you.
Dadangning o'limi haqida hamma haqiqatni bilmaysan. Sendan aslida ko'p narsani yashirishgan. Haqiqatni bilmoqchi bo'lsang, ko'rsatilgan manzilga kechasi 21:00 da kel. Hech kimga ishonma. Yolg'iz kel. Ketayotir otam fanoq.